Suzaman deyapti-yu bu. Mana Shohrab. Yaxshi, zo'r ekan mol. Necha oy turdi, Abrorjon, bu? 4 oy. Boquvga tashalganda 4 oy bo'ldi. Yosh mol yumshoq pishadi, xudo xohlasa. Faqat so'yib berasiz, a? Ha. Necha pul so'yib berasiz, xudo xohlasa? Bu ham zo'r ekan lekin. 112 ming. 112 ming? Abrorjon, 108, 107 emas, 110 ming so'yilyapti. 108, 107, boshingizni og'ritib o'tirmayman. 110 ming so'm, 10 kilo yog' qo'yilyapti taroziga. Har bittasidan 3 kilodan скидка berilyapti. 3 kilo. Nima deysiz? Shunga ma'qul keladimi sizga? 112 to'g'ri kelmaydi lekin. 112 to'g'ri keladi, lekin 112 emasda hozir. 110 so'yilyapti. Bo'ldi. Rozimisiz? 110 ming so'm. 10 kilo yog' qo'yiladi. 10 kilodan yog' qo'yiladi. Misol uchun 250 kilo kelsa, 10 kilo yog' qo'yiladi, 260 kilo bo'ladi. 3 kilo скидка ni ayirib tashlaymiz, 257 kilo qoladi. Misol uchun-da. Alloh barakasini bersin. Rozimisiz? Roziman. Alloh barakasini bersin. Xudo xohlasa zo'ridan zo'ri, jaydari, местный buqalar. Sog'lom.